برک جانم سیم بولردی منی خانمگه تشلب قوی خوب بولد آشپا اسما بولده گروچ تاب تزکو نما بولسیم ایش بیرسه بولده رحمت بولده خوش کلیب سیز اسما اپا خوش وقت بول سنگه خبرم بار کنگلین سیزگن اکن جیلان سینا قزین امس نخوایی دین که خلاص از کلده سینا ایتکن این دن بیره ازلانی اتکندم لیکن آنق بر نتیجه گی ایرشمای ایچن لازم کورم اگندم آیله سینما خا جیلان نین نگران و گبر آلماس لگه آتسن تابشم ناسالشترده O'sha paytlarda farzandlikka olinganlar orasida bunday nuqsonli qizlar juda kam. Lekin bu qizchani farzandlikka olganlar tanish. Shengul va Najib. Ismo, bu nimalar deyapsiz? Nima demoqchisiz bu gaplaringiz bilan? Tinchlikmi? Bu paytda do'koningiz ham ochiq emas. Ha? Jigarim, to'xta degan ogohlantirishga parvoingiz yo'q. O't ochaymiz sizlarga. Menga qara. Vedatning oldidan kelganingizni bilaman, qolganini sizlardan eshitamiz. Bu qarashlarni yaxshi taniyman. Juda yaxshi bilaman. Ey, nima qildingiz? O'sha nusxani o'ldirdingizmi? Yo'q. Ha, choyxo'rlik qildingizlarmi? Trabzon port kelajagi haqida suhbatlashdingizmi? Narda o'ynadingizlarmi? Kim yengdi? Biror nima desangizlarchi? O'zingga ayt, meni qanday topding? Bu yerda politsiya ma'muri menman, so'roq qilish mening ishim, to'g'rimi? Nima bo'ldi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Ablah biz bilan o'yin o'ynayapti. Akamga qo'ng'iroq qilib chaqiribdi, keyin o'zi kelmadi, o'zi yo'q. Mustafa, mehmonxonada uni qo'lingdan zo'rg'a olgandim. Akuka bir bo'lib nomaqulchilik qilmadingizmi? Yo'q dedim-ku, yo'q. Alo, bosh komissarim sizni mahkamaga chaqirishyapti. Bilmayman bosh komissarim. Bo'pti, ketyapman. Inshaalloh yaxshilikdir. Ish qilib shunday bo'lsin. Albatta bir yanglish bor. Albatta adashgansiz. Bo'lishi mumkin emas, Jeylan meni singlim. Berak. Sen Vedatni mendan ham ko'ra yaxshiroq bilasan. Nega bunday marazlikka qo'l urishi mumkin? Nega? Meni yigitdan keyin yana bir bolam bo'ldi. Qizaloq dunyoga kelgandi. Vedat chaqalog'im tug'ilib-oq o'lganini aytdi. Undan keyin u haqda gaplashmadik. Keyin esa qizim tirikligini gapirdi. Jeylan seni qizing dedi. Men Vedatga ishonmadim. Shubhalandim. DNK tekshiruviga topshirdim. Esma opa topibdi. Otang Jeylanni farzandlikka olgan ekan. Vedat majburlagani uchun senga uni o'gay singling deb tanishtirgan. Hamma gap shu. Tushunmayapman. Tushunmayapman, aqlimga sig'mayapti. Vedat nega bunday qabihlikka qo'l urish kerak? Chunki u insonlarni aslo qilmayman degan ishlarga majburlaydi. Boshqa chora qoldirmaydi. Tohir, bu nima qilganing? Boshqa choram bormidi? Tohir, biz Alloh uchun qurbonlik qilgan jonivorimizga ham azoblanmasin deb g'amxo'rlik qilamiz. Odamni tiriklang ko'mganing nimasi? Nega chaqirdingiz unda? Siz ham xuddi shunday qilmoqchimidingiz? Ha, qilmoqchi edim. Peshonasidan otib ko'mib tashlamoqchi edim. Vedat ham u yerga narda o'ynagani kelmaganini yaxshi bilardi. Obbo, tiriklang ko'mish bilan o'ldirish bir ishmi? Osiyo yangamga qilganlarini unutdingiz shekilli. Unutmadim. Unutmayman ham.
Dushman bilan kurashayotganda eng mushkul jihati nimaligini bilasanmi? Unga o'xshab qolmaslik. Zolimlik libosi Vedatning ustida edi, Tohir. Sen qachon uni kiyishga ulgurding? Boshqa choram yo'q edi, aka. Qaddan oshib ketdi u it. Har kuni bir yaqinimni xafa qilishda davom etayotgandi. Men oilamni himoya qildim. Jazo ham meniki, gunoh ham. Loyig'ini topdi u. Meni ko'mmoqchi edi. Men uni ko'mdim. Tohir. Berak. Berak, to'xta. Nima bo'ldi, Berak? Qayerga ketyapti bu? Hozir bir ko'raychi, men ham tushunmadim. Nima bo'lyapti? Nega birdan behalovat bo'ldi bular? Nima bo'ldi bu qizga? Qayerdan bilaman, Sonya Sultan? Hayratdaman. Sen bilmaydigan narsalar ham bormi? Juda ham hayratdaman. Tavba, tavba. Senga aytib qo'yay. Bular bir g'alvani boshlashyapti. Bular bir nomaqulchilik qilishyapti. Berak. Berak, to'xta. Qayerga ketyapsan? Vedatdan hisob so'rashga. Anchadan beri qilishim kerak bo'lgan ishni bajarishga ketyapman, nafas. Onamni ham dadamni ham qo'limdan oldi. Jelanni olishga yo'l qo'ymayman. Esmopani gaplari ham, tekshiruv xulosasi ham ahamiyatsiz. Jelan meni singlim. U men hayotda yashashim uchun sabab. U nafas olishim uchun menga kerak. Vedatdan buni hisobini so'ramasam, umidsiz qolaman, nafas. Shuning uchun qo'yvor meni. Qo'yvor, ketaman. Berak. Bilasan, Vedat meni ham jonimni ko'p o'rtadi. Men ham xuddi senday yigitga suyandim, yigitni umidim bildim. Yigit bilan nafas oldim, lekin hozir borib nimani so'raysan? Qaysi javob seni xotirjam qiladi? Senga biror yomonlik qilsa-chi? Yana qancha yomonlik qiladi, nafas? Yana qancha jonimga azob berishi mumkin? O'ldiradimi? Men ham bir kunda ming bor ulardim, lekin o'lmadim, chidadim. Berak, yolvoraman, ketma, iltimos. Esmopa. To'g'rimi? Hozir ko'rib turganingdek o'rtanib kuyib ado bo'ldim. Bundan battar bo'lmaydi. Meni qo'yib yubor. Iltimos, meni tushun. Berak, seni hammadan ko'p men tushunaman. Yolvoraman, ketma, iltimos, ketma. Javob bersang-chi. Ol, jahlimni chiqarma. Tohir. Boshqa choram yo'q edi. Boshqa yo'l qoldirmadi. O'zini yig'ishtirmadi og'a. Nafasni yuzi kulishini, yigit bexavotir uxlashini istadim. Yangamni, jiyanimni hayotini xavfga qo'ydi. Jazo oldimi? Yo'q. Rustam dedi-yu sirg'alib chiqdi o'yin ichidan. Unga o'xshaganlar har doim bir yo'lini topadi og'a. Qilmishlari jazosiz qoladi. Bizga o'xshaganlar tomog'idan o'tgan har bir luqmani haqqini bergandek, qilgan har bir nomaqulchiligining badalini o'taydi. Shunday emasmi? Salomatlik tilayman. Vedat Siyarni men o'ldirdim. Jasadi chal g'orining ustidagi Sarp qoyasi orqasidagi dala hovlining bog'iga ko'milgan. Bila turib, o'z xohishim bilan yolg'iz o'zim qildim. Xuddi nafasni sevib qolganimdek. Bila turib, o'z xohishim bilan va yolg'iz o'zim.
Ayblanuvchi Tohir Kalili vahshiylarcha bir insonni o'ldirib yurgani uchun jazoni o'ta og'ir tarzda o'tovchi koloniyada o'tashga qaror qilindi. Daf bo'l. Yo'qol ket. Bolamni boshini yeding. Daf bo'l. Menga farzand dog'ini ko'rsatding. Ilohim, Rabbim senga ham farzand dog'ini ko'rsatsin. O'shanda meni tushunasan. Daf bo'l. Daf bo'l. Alo, Tohir qayerdasan? Aka, men bir qarorga keldim. Qanaqa qaror? Yana bir bolani boshlama. Idorada ko'rishaylik. Bo'pti, kel. Idoraga kel. Ketishim kerak. Ko'zlariga qarab sababini so'rashim kerak. Qo'yib yubor meni. Beri, to'xta. Qo'yib yubor, nafas. Bu uni haqqi. Unga bir yomonlik qiladi deb qo'rqyapman, opa. Uni birgina dardi sensan. Birgina maqsadi senga azob berish. Berak bilan biror ishi bo'lishi mumkin deb o'ylamayman. Bu hamma uchun qiyin bo'ladi. Yigit uchun ham, Jeylan uchun ham. Jeylan. Uni nima aybi, nima gunohi bor? Men unga buni qanday aytaman? Yigit. Yigitga qanday aytaman? Nafas. Jeylanni haqiqiy otasi bilan telefonda gaplashdim. Ertaga kelib qizini oladi. Aka, nimalar bo'lyapti? Yerga tomosha bo'lyapti, Fotih. Tohir keldimi? Obbo, xudo xayringizni bersin. Nima bo'lyapti, aka? Uchib ketdingiz-ku. Tohir akam kelib sizni so'radi. U ham uchib chiqib ketdi. Hech narsaga tushunmadim. Yuragim siqilib ketdi. Siqilmasin, siqilmasin, Fotih. Meni ham yuragim siqildi. Borishingni boshiga. Bor. Xo'p, aka, baqirmasangiz ham boraman. Fotih, buyoqqa kel. Fotih, yonimga kel. Kel, qo'rqma, kel. Cho'chima. Jigarim. Mendan xafa bo'lma. Tushundingmi? Bor ishga qara, bor ukajon. Xo'sh, gapirchi. Nima ekan u qaroring? Aka, men taslim bo'laman. Nima? Boshqa yo'lim yo'q, aka. Bo'ynimga tushgan badalni o'tayman. Tohir, sen nimalar deyapsan? Aka, sal tinchlanib meni eshiting. Men tinchlanishim kerakmi? Men qanday tinchlanaman? Mening jigarim jon dushmanimizning jonini olsin. Tiriklay ko'msin-u, men tinchlanayman. Ha, tinchlanaman. Bu shaharning prokurori, sudyasi senga nima deydi, Tohir? Baraka top, tentak, Tohir. Bu nomard Vedatni o'ldirganing uchun Xudoyim sendan rozi bo'lsin, deydimi? O'sha nusxani inson o'rniga qo'yishadi. Sen esa odam o'ldirganing uchun seni bir umrga, bir umrlik qamoq jazosiga mahkum qilishadi. Yana bilaman ham deydi-ya. Bilaman-u, boshqa choram yo'q. Seni choranga ham, yo'lingga ham, qaroringga ham o't tushsin. Akajon, men bu yerga mahkamadan qaytib keldim. Hech kimni oyog'iga tosh tegmasin, mendan keyin hech kimni joni o'rtanmasin deb qaytdim. Menga bir kun kerak aka. Endi ayting, menga yordam berasizmi? Meni eshitasizmi? Bo'pti. Eshitaman. Men taslim bo'lganimdan keyin nafas bilan yigitni dala hovliga joylashtirasiz. Onam tinch o'tirmaydi, bilasiz. Qo'lingiz ham, soyangiz ham ularning ustida bo'ladi. Avval Allohga, keyin sizga omonat ular. Uydagilardan imkon boricha sir saqlaysiz. Hozircha bir nima demang. Yangam yukli ayol. Asabiylashish mumkin emas.
Onamning yuragi xasta bilasiz. Yuragi xuruj qilmasin. Nafas kam taslim bo'ladigan kunim o'zim aytaman. Siz imkon qadar sir saqlang. Istanbulga ketdi deng. Texnika kerak ekan deysiz. Vaqt kelib, sekin asta aytasiz. Hay, buni sekin aytadigan yo'li bormi? Aka, bir yo'lini topasiz de endi. Shunday qilaman-da? Aka, qilmishimni badalini o'tashim kerak. Siz menga aytdingiz-ku. Sevish sevganiga yo'l bo'lish deb. Men uni yo'lini yorishsin deb gugurtni chaqib o'zimni yoqdim, aka. Uni joni sog' bo'lsin. Mayli. Joni sog' bo'lsin. Lekin bizning jonimiz ado bo'lsin, shunaqami? Aka, siz Vedatga chuqur qazdirib peshonasidan otmoqchi bo'lganingizda nimani o'ylagandingiz? Faqat yangamning qasosini olmoqchi edingizmi? Meni hatto nafasni bu mashaqqatdan qutqarmoqchi emasmidingiz? Mayli, aytaylik xayolingizda taslim bo'lish yo'q edi. Lekin baribir qamalardingiz, baribir oshkor bo'lardi. Siz bularni hisobini olmaganmidingiz? Ah, seni boshingni yorayma. Yoki bag'rimga bosayma, bilmayman. Akamsiz. Hammasiga roziman. Hammasini ko'zimga surtib qabul qilaman. Kimga kelgandingiz? Eshigini och. Xonim afandi, kimga kelgandingiz? Vedatni ko'raman, och deyapman senga. Vedat bey uyda emas. Och deyapman, och bu eshikni. Bu yerdan keting. Ayt xo'jayiningga, berak keldi bu yerga de. Sendan hisob so'ramoqchi ekan de. Eshitdingmi meni? Ayt unga. Hammasi juda g'alati. Mustafa akam boshqacha bo'lib qolgan. Hech narsani tushunmadim. Hozir tushunamiz-da. Qayerlarda yuribsiz, yangazlar? Aka, tuzukmisiz? Yaxshiman. Yaxshiman, hammasi joyida ukam. O'zingiz yaxshimisiz? Bunday ishga qarasangiz bo'lmaydimi? Sang'ib yurmasangiz yana ham yaxshi bo'lardi. Oy, non nasibamiz shu deyapman sizlarga. Borib qaranglar endi. Jamol kapitanga biror nima kerakmi-kan? Ertaga qumga chiqishadi, qumga. Biz qum tortib sotib tirikchilik qilamiz-ku. Qani endi ishga kirishinglar. Ishga ukam, ishga. Bo'pti akajon, bo'pti, ketyapmiz. Tezroq, mayli aka. Qani bir bo'ybasingizni ko'ray. Tohir. Buning boshqa biror yo'li yo'qmi-kan, ukam? Biror chorasi iloji topilar. Bo'lar ish bo'ldi, o'ladigan kimsa o'ldi. Yo'li yo'q. Lekin siz tik turingki. Meni ko'zim orqamda qolmasin. Ha. Qanday bo'lar ekan tik turish? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Fikret bey, rizolik tadbirkor, bizdan qum olishmoqchi. Ukam Tohir. Xursandman. Omon bo'ling. Xush kelibsiz, qadamingizga hasanot. Bemavrid kelmadimmi? Yo'q, bemalol. Akang bilan gaplashmoqchi edik. Albatta, sizlar bemalol. Sen qayoqqa? Nafasni yoniga borishim kerak. Omon bo'linglar. Mayli, omon bo'l jigarim. Omadingni bersin. Mart yigit. Shunday. Tentak Tohir deyishadi. Alloh rahmat etsin, amakimni ham shunday atashgan ekan. Juda ham o'xshaydi. Onam shunday deydilar. Sizni ham tik oyoqda qo'ydim. Kiring, o'tiring. Yusuf, ikkita choy ber, o'g'lim.
Nafas, qo'ng'iroq qilganingni hozir ko'rdim. Telefon quvvat to'ldirayotgandi. Tohir! Jeylan meni qizim emas ekan. DNK tekshiruv xulosasi kelibdi. Esma opa otasini ham topdi. Ertaga kelisharmish. Sen qayerdasan? Idoradaman. Jeylanni olib, Esma opani ofisiga o'taylik. Bu holatni tushuntirayotganimda meni yonimda bo'lasanmi? Ha, albatta, yoningda turaman. Hoziroq boraman. Ochinglar eshikni. Kimga aytibman, kimga? Och eshikni. Toba, bemalol yurishini qara bularni. Nazar. Nazar xonim uyda yo'q. Mayli, och. Ichkarida kutib o'tiraman. Ayib kelib yurmaysiz, kirgiz olmayman. Nima deganing bu? Qizimga qo'ng'iroq qilaman, javob bermaydi, Veda javob bermaydi. Qizim qayerda? Bilmayman. Jahlimni chiqarma, eshikni ochlayapman. Afsusdaman, ocholmayman. Mayli, bo'pti. Men dadasini olib kelman. Shu uyni boshingizga qulatadi, ana shunda ko'rasizlar. Kerak bo'lsa politsiya bilan eshigingizga kelaman. Qizimni ko'raman men, qizimni. Sizga gapiryapman, hoy. Shahar hokimligidan ruxsat olish arafasidamiz. Yo'l qurmoqchimiz. Sport inshooti ham. Sport inshooti katta ish. Yo'lni ta'mirlashda ishimizga qarashadi. Qanchalik gaplaymiz, bajara olamizmi? Mustafa bey. Libey. Biroz o'ychangsan. Yo'q. Hammasi joyida. Aybga buyurmaysiz. Nima deyotgandingiz? Shahar hokimligi tashqarida yurgan ko'rkam yigitchalar kichik ukalaringizmi? Ha. Yangazlarim. Yangazlar? Ha, shunaqa deymiz o'zaro gaplashganda. Fotih bilan Murod. Eng kattasi sen. Shunaqami? Ha, shunday. Ha, shunday. Hammasining dardi tashvishi sening zimmangda. Ota o'rnida otasanda. Shunday. Ya'ni Allohim qodir qilgunga qadar. Nima deyotgandingiz? Sport inshooti deyotganmidingiz? Shundaymi? Sening boshing g'ovlab yotibdi. Keyinroq gaplashganimiz ma'qul. Nimadan qiynalyapsan? Masalan, pulmi? Biror yordam kerak bo'lsa, har qalay hamkorlarmiz. Sen menga, men senga degandek. Men unda ishlamayman. Pul bir yonda, mol bir yonda. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Omon bo'l. Unda men shahar hokimligi bilan shartnoma imzolayman. Keyin kelib ish boshlaymiz. Aytganingdek, ishimizga qaraymiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yo'q. Ovora bo'lma. Men eshikni ham, yo'lni ham o'zim topib olaman. Seni tashvishlantirayotgan nima bo'lsa, yo'liga tushadi. Mayli, omon bo'l. Salomat bo'ling. Berak nima bo'ldi? Odamlar meni ichkariga kiritishmadi. Aytishlaricha uyida yo'qmish. Balki chindan ham yo'qdir, balki meni ko'rgisi kelmagandir. Xullas, bilmadim. Seni juda yaxshi tushunaman. Ammo Jeylanning haqiqiy otasi bilan gaplashdim. Telefonda. Boyaqish bir necha yildan beri qizini izlayotganmish. Farzandlikka berilgani uchun unga kimdaligi aytilmagan. Hujjatdagi yozuvlarning hech ahamiyati yo'q. Agar sen uni jigaring deb o'ylasang, u seni singlingdir. Har qanday opa kabi uni baxtli ko'rishni istaysan. Masalan, uni haqiqiy ota-onasini topishini ham. Berak. Sen bizga bir yo'l ko'rsat. Nima qilaylik? Hamma Jeylanni seni singling deb biladi.
Agar jim bo'lamiz desang, indamaymiz. Lekin Jaylan aqlini taniganida unga nima deysan? Seni otang boshqa bir odam. Men seni opang emasman deysanmi? Men seni juda yaxshi ko'raman. Shuning uchun qo'yib yubormadim deysanmi? Qachongacha sir tutasan? Hozir sendan bir iltimosim bor. Uyga borib, Jaylanni olib kel. Hammamiz birga Esma opani idorasiga o'tamiz. O'sha yerda xotirjam gaplashamiz. U yoqda Sonya xonim tinch qo'ymaydi. Sen Jaylanni olib kel, Esma opa bilan seni yo'l boshida kutib turamiz. Osiyo xonim, yo'l bo'lsin. Qayerga ketayotgan ekansan? Har narsaga qiziqaverasiz, Sonya Sultonov. Qayerga borardim? Shaharga tushaman, kiyimlar olmoqchiman. Hamma kiyimim torkib qoldi. Bolimga homiladorligingda kiyganlaringni kiyaver. Necha yillik eski ular almashtira qolayjon? Sen ham necha yillik eskisan-ku, sen ham almashtira qolaylik. O'zing sabr ber, ish qilib. Voy! Berak, nima bo'ldi? Bu qizda bir gap bor. Meni diqqat bilan eshit. Esma nafas va bu qiz bir nimani boshlashyapti. Nima qilg'ilik boshlayotganini eshitamiz hali. Ha? Eshitasiz nima ishlarni boshlashganini. Siz ularni kuzatishda davom etting. Men ketyapman. Homilador holingda do'konma do'kon bozor sang'iganingni eshitsa, Mustafoyimdan ko'radganingni ko'rasan. Homilador holimda kiryu, dazmol qil, uy tozala, oyna art deb ish buyursa, hech nima bo'lmaydi. Mayli, siz sog, men salomat bo'lay. Tarbiyasiz. Aslini bilasanmi? Haligi choyxonachi Mahmud bor-ku, o'shani eng kichik qizida, uni bir qayliqi bor, ismi Ibrohim. Harbiy xizmatda, qat-qomati kelishgan, ko'rkam va quvvat yigit. Asli har shanba yakshanba internet kafega borib keladi. Yigit harbiy xizmatda-ku, u ham ruxsat olib chiqar ekan, internet kafeda yozishib gaplashar ekan. Bu asli borib kelib yurgan kezlarida do'kon egasi bilan ko'z suzishibdi. Askarlikdagi qayliqiga men seni kutmayman debdi tushmagur. Harbiy xizmatdagi yigitga ham shunday deyiladimi? Xizmat joyida to'polon ko'taribdi. Bilasanmi, mahalla oyoqqa turdi eshitib. Sizlarning xabaringiz yo'qmi? Eshitmabsizlar-da. Turkon? Dugonajon, yuzing so'lg'in. Nazarga nimadir bo'libdimi? Yo'q. Ko'ra olmadim. Nazarning boshiga omad qushi qo'ndida. Iloho, hamma qizlarga shunday baxt bersin. Mayli nafasi sobiq eri, mayli bolasi bo'lsa bo'pti-da, muhimi badavlat, nazar aqlli qiz. Tezroq farzand ko'rsin. Bolali bo'lishsa, mol dunyosi nazarga qoladi. Xudo xohlasa. Sen ham nevara suyib o'tirasan. Najiya. Ha. Sendan bir iltimos qilsam bo'ladimi? Nimani? Seni ishdan qo'yib olib o'tiribmiz. Lekin yana biroz Marjon bilan o'tirib tursang, men Jamilning yoniga borib kelsam degandim. Obbo, nima ishiman bo'lardi? Men ertalabdan xo'jayini do'koniga jo'natib yubordim. Kechqurunga ovqat tayyorlaganman. Marjon bilan gaplashib o'tiraman. Suhbatlashamiz biz. Xuddi o'z uyimda choyam damlab ichdim. Yaxshi qipsan. Men 1-2 soatda qaytaman, xo'pmi? Mayli, mayli. Sen xotirjam borib kelaver. Marjon, senga ham choy olib kelsam chesammi? O'zim senga ichirib qo'yaman. Mayli. Hol ahvolini bilmayman. Nafas degan ayolga qilganlarini eshitdim-u, ishonmadim. Nazarimga ham shunday qilsa-ya, yuragimga katta xavotir tushdi. Ko'rolmayotganimning sababi shumikan.
Yig'lama qizim. Yig'lama. Men hozir dadang yoniga boraman. Birga eshigiga boramiz. Kerak bo'lsa politsiya bilan ham boramiz. Qizimni ko'rishim kerak. Men bilan eslikkina bo'lib ketasan. Chindanam ovqat yegingiz kelmayaptimi? Uzr so'rayman. Iltimos, meni kechiring. Xayoling nazarda shunaqami? Boshqa hech narsani o'ylamayapman ham. Tili boshqa, ko'zlari boshqa narsani so'ylayapti. O'jar qiz. O'tirib-o'tirib o'zimga o'zim Vedat itning uyiga bostirib kirgin u qizning qo'lidan tutib olib keldingman. Yo'q. Poyezdni o'tkazib yubording, egizim. Bunday qilsang, sevgan qizini olib ketdi deyishmaydi. Oilali ayolni o'g'irladi deyishadi. Bilaman, bilaman. Gap so'zlardan qo'rqqanimdan emas. Nazarga biror nima bo'lmasin, biror zarar yetmasin deb xavotirdaman. Aqldan ozaman bunaqada, Fotih. Egizim, men nima qilsam ekan, ha? Egizim, senga aql bo'lay desam, o'zimda o'sha aql yo'q. Aka? Biz hammasini tekshirib ko'rdik. Nimani tekshirdingizlar? O'zingiz aytdingiz-ku, Jamol kapitan ertaga dengizga chiqadi. Kami ko'sti bo'lsa to'g'ringlar dedingiz, qarab qo'ydik. Yaxshi bo'libdi. Yaxshi. Qayoqqa aka? Nima deyapti? Nega yig'laganimni so'rayapti? Istasangiz biz chiqamiz. Opa singil gaplashib olishsin. Berak. Yon tomondagi qahvaxonadamiz, xo'pmi? Vedat. Senga yolg'on gapirdim. Dalgalara